Man вообще shokdaman, to'g'risi. Man umuman hayratdaman. Bitta choy shuncha kasalni davolaganiga man hayron. 10 ta dardimga shifo bergandan keyin man Alloh qudratiga tan beryapman, to'g'risi. Mana shu Aktimet orqali man tuzalib ketdimda. Nega? Chunki man Alloh qudratiga ishondim, Aktimetga ishondim, shuni sabab qildida. Man judayam yaxshi holatdaman. Eng baland chiqib ketgan сахар? 32da komaga tushdim. Diagnostikada man shokka tushib qoldimda. Mayli, bir xillar oladida, ichadi, foyda ko'rmadim deydi. U oldin nafsini tiysin. Nafsini tiya olgan odam faqat shuni ichib tuzalish xohlagan odam nafsini tiysin. Mani yuzimda ajinlarim ko'p edi, yoshi ular ketdi, yuzimga nur kirdi. Hozir mani atrofimdagi сахар bo'lmaganlar ham ichyapti shu narsani, ishonasizmi shunga? Chunki man ularga hammasiga, man ulargachi aytib emas, mandek o'zgarishni ko'rib ular o'shandan foydalanishni boshlashdi. Nega? Chunki bu bitta сахар emas, bu butun tanani tozalaydigan narsa. Kimdir negativ bildiryaptimi, o'sha odam nafsini tiysin. Qani gap? Aktivet firmasidan fitodiabetik mahsulotlarini qanchadan beri iste'mol qilasiz? Iyul oyidan beri. Choyimiz ichganingizdan keyin qanaqadir bir foydali anaqalarni bildingizmi o'zingizga? Bilasizmi, Alloh menga bitta dard berdi, сахар dard berdi. Orqasidan mana shu choy sabab 10 ta dardimga shifo berdi. Ko'zim yaxshi ko'rmasdi, qulog'im yaxshi eshitmasdi, jigarimda muammo bor edi. Bu muammolarim ko'p edi. Terlarimda misol uchun yara toshlar bor edi. Сахар ham yo'q, u kasallar ham yo'qda. Man вообще shokdaman, to'g'risi. Man umuman hayratdaman. Bitta choy shuncha kasalni davolaganiga man hayratdaman, to'g'risi. Lekin bu choy ichdi degani bu xohlagan narsasini yeyish kerak degani emasda. O'sha parhezini mana hozirgacha, mana endi bir oy bo'ldi sal-sal buzib turganimga, atigi 4 oy, 5 oy parhez man umuman buzmadim. Choyni mukammal har kuni damlab ichdim. И man foydasini judayam katta ko'rdim. Rahmat. Aktimet kompaniyasiga rahmat. Man boshida xafa bo'luvdim. Alloh o'zi shuncha kasalim bor edi, yana сахар ni ham qo'shib berdimi deb xafa bo'luvdimda. Lekin 10 ta dardimga shifo bergandan keyin man Alloh qudratiga tan berdim, to'g'risi. Mana shu Aktimet orqali man tuzalib ketdimda. Сахар im nechinchi guruh, birmi, ikkimi, bosqichi bor ekanku uni. Birinchi guruhmi, ikkinchi guruhmi deb tekshirtirgani borsam, сахар o'zi yo'qda. Man diagnostikada shokka tushib qoldim, to'g'risi. Man kutmagandim bunaqa natijani. Aktimetga o'zim telefon qilib, o'zim rahmatimni yarim soat minnatdorchilik bildirdim, to'g'risida. Rahmat. Boringlarga shukur. Shuni ishlab chiqargan odamlarga rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan, to'g'risi. Davomiy bo'lsin. Amin, amin, amin. Aytganingiz kelsin. Shu choy bilan birga параллельно qanaqadir bir dorilar, Yo'q. insulin? Yo'q. Hech narsa. Chunki man azaliy dorilarga qiziqmayman, azaliyman, tabiiy davolanaman. Shu Aktimet ichishni boshlaganimda 3-kun chanqashim to'xtadi. Man hayron qoldim, chunki сахар chanqatar ekanda, 10 litrgacha suv ichardim bir kunda. Mana shu Aktimet ichganimda 3-kun chanqashim kamaydi, 5 litrga tushdi. Bir hafta, 2 haftadan keyin уже 1 litrga tushdi suv ichishim. To'g'risida, hech qanaqa dori ichganim yo'q. Insulitdan hatto сахар bo'yicha учёт ga turing deb doktorlarim charchadi chaqirib. Учёт ga ham turganim yo'q. Nega? Chunki man Alloh qudratiga ishondim, Aktimetga ishondim, shuni sabab qildida. Man judayam yaxshi holatdaman. Allohga shukur. Ozib ketuvdim, tan olaman. Сахар dan man juda ozib ketuvdim. Yana semirishni boshladim. Bu tuzalganimni belgisi bo'ldi-da. Mahsulotni iste'mol qilishdan oldin eng baland chiqib ketgan сахар ingiz necha? 32da komaga tushdim. 32ga tushib, komaga tushib, reanimatsiyada bir o'lim bilan olishib turdim man. 32ga chiqdim man. Eng kam man iste'mol qilayotgan paytingizdagi? 4,9ga tushdi. 4,9ga. Bu aytyapmanu, bu natijachi man diagnostikada man shokka tushib qoldimda. Yo'q, man darajasini aytib bering, birmi, ikkinchisi сахар yo'q-u, nimani darajasini aytamiz? Shunaqa. Xo'p. Keyin qarang, opa, bizada shu ijtimoiy tarmoqlarni yuritib boramiz, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Shu odamlarda shunaqa fikr borki, hali iste'mol qilishni boshlamaganlarda, bu ichib ko'rgan tanishlari bo'lmagan odamlarda shunaqa anaqa borki, shu hamma gapirayotganligi pul to'lab mana qilishadi, o'sha pul to'lagandan keyin gapiradi hamma ham deydi. Shunaqaligi nima degan bo'lardi, tavsiya bergan bo'lardi? Iya, bunaqa narsada misol uchun mayli, bir xillar oladida, ichadi, foyda ko'rmadim deydi. U oldin nafsini tiysin, nafsini tiysin. Yog'li ovqat yema dedimi, yemasin. O'sha mumkin emas shirinlik dedimi, yemasin. Nafsini tiya olgan odam faqat shuni ichib, o'sha parhez, tuxum dedimi, tuxumini yesin, salat dedimi. Ishonasizmi, faqat salat, tuxum yeb to'y o'tkazdim man, to'g'risi. 100 gramm bir kunda go'sht, bitta kachka, bitta sabzi, shu ovqatim shu bo'ldi 4 oy. Tuzalaman deb haqiqiy tuzalish xohlagan odam nafsini tiysin. Kimki foyda ko'rmayaptimi, demak, nafsini tiyolmayapti. Mana shu. Man, misol uchun, mana hozir mani yosharganimni ko'rib, mani yuzimda ajinlarim ko'p edi, yosh, ular ketdi, yuzimga nur kirdi. Man o'z mandagi o'zgarishni ko'rib, biz 20 ta ayollar gaplaymiz hozir. Mani atrofimdagi сахар bo'lmaganlar ham ichyapti shu narsani, ishonasizmi shunga? Сахар bo'lmaganlar ham olib ichishni boshladi, chunki man ularga hammasiga, man ulargachi aytib emas, mandagi o'zgarishni ko'rib, ular o'shandan foydalanishni boshlashdi, to'g'risi. Opa, sizga choyimiz foyda berayotganidan Judayam. xursandmiz. Judayam. Xudo xohlasa, davomiy bo'lsin. Ichyapman, haliyam to'xtatganim yo'q. Davom ettiryapsiz. Davom ettiryapman va beshinchi oy ketyapti, hali to'xtatganim yo'q. Nega? Chunki bu bitta сахар emas, bu butun tanani tozalaydigan narsa ekan. To'xtatganim yo'q. Mana hozir ham kelsa, sal oldin ham ichdim, to'g'risi. Bu haqiqat. Kimdir negativ bildiryaptimi, o'sha odam nafsini tiysin. Mani gapim shu. Amin. Allohim ishinglarga rivoj bersin, tani joninglar sog' bo'lsin. Shuni o'ylab topganlarga Olloh yanayam ko'p mana shunaqa narsalar ishlab chiqarishni nasib aylasin. Umringlar uzoq bo'lsin, tani joninglar sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishib, judayam ko'pchilik odam tuzalishiga sabab bo'lib yurish sizlarga nasib aylasin. Allohu akbar.